Assalomu alaykum azizlar, sizga buni yangi bo'lgan yuksakda. Bugun sizlarga qarshi Jo'qir Hamjon va bugun yangi bo'lgan boshimiz. Bugun sizlar bilan birga yangi yil, albatta 2022 22 yil 31 dekabrdayiz. Bugun sizlar bilan birga yangi yil qutlashga yangi yil qutlagani keldik va ko'rgan yillarda hamma hozir soatimiz 8:36 kechqurun yangi yil qutlagani soat 12 gacha hamma sotib kerak. Qanaqadir unaqa atmosfera yangi yilga o'xshamayapti-yu, lekin nima desa bo'ladi? Qor yo'q. Faqatgina mana bezatilgan archa. Biz hozir Antaliyani Belek degan, Belek emas-u, Kadriya degan joyi bor. Lenox Legends degan joyga kirganmiz. Boshqa tomonga qarab yuramiz. Hozir mana u yerda katta bo'lsa internetga qarab o'sha Land of Legends stadionlarni o'sha yerda balki qo'yib qo'yarman. Kirgazga endi internetda ko'rishinglar mumkin bu joyni. Va juda ham katta joy. Albatta kirish sekin, lekin ba'zi akvaparklar